Qo'ydilar o'tlashimda, suzib o'tlayapti, suzib. Bo'lyapti. Toqqa kelmabsan, bu dunyoga kelmabsan-da. Qaysi dara? Uchto'rt daraning Kalag'va degan joyi. Kalavg'a. Kalavg'aning birinchi qo'tani. Keyin Ayg'irko'llarni ko'rdik. Mana ikkita cho'ponmiz. Mansur ag'am bilan Baxtiyorboy. Ag'amlardanmisiz? Siz ag'amlardan. Qo'y suzib degan joyi bor, qo'y. Ha. Tog'ga kelgan bo'lsangiz, bir sharbas so'ydingizmi, yo'qmi? So'ydi ve u. Ha? Mana yemay yotibmiz, mana go'sht qarang. Mana go'sht qarang, mana. Yemay avra bo'lib yotibdi mana. Mana go'sht qarang, mana to'yqmay, to'ngmay. Mana go'sht qancha kerak? Xom go'sht ham bor. Yo'q, yeydigan odam yo'q, ikkita cho'pon. Mana go'sht kelganda ikkinchi qo'zini so'yishimiz endi. Bu bo'lsa siz qaytib javob berasiz, u yeb qo'yaversangiz arkaringizga. Bitta ikkita o'ladi. Ayg'on. Oyoq sinadi, ayiq uradi, kelib qoplon uradi, kelib biz shularni yeymizda, sovun so'ymaymizda. Hakka. Mana go'sht qarang, qarang, yeyishdi. Yeyishga anavi yo'q, buni orqasida. Qani mana Qashqadaryo mana Taysonga o'xshab bir jib ko'rsating qani. Qashqadaryomda Tayson bor-ku, uni. Mana qarang, mana go'sht qarang, mana go'sht, mana go'sht. Ey. Mana o'zbek Taysonga o'xshab bunda go'sht jeb ko'rsating qani, biz ishonaylik qani. Yo'q, men qorin Qani? qayerga Yo'q, mana jeb ko'rsating qani. Yo'q, qayerga yeyman? O'zbek Taysonga o'xshab, ha, shashlik reklama qani. Registon choyxona, ha, o tog' choyxona, ha. Kola, Fanta ham yo'lda qoladi, Duboy ham. Hakka. Mana choy qaynayapti, choy. Qaraqo'mg'on. Gap yo'q, Mansur polvon. Kecha ayiq ko'rdik, ayiq keldi, birinchi marta oldimga kelishi. Siz bor joyga ayiq kelmaydi. Iya, keldi. O, polvon, o, dedim-ku, jo'rtib chovib ketdik-ku.